سلترات اون اساس سسه من حاضر من خط مزه قسم بله من بلوک بله من حاضر من Dollar sovusun. Atraun da meni blok qoringlar. Sabiringlar kutmadim. Ulayger akajon rahmat. Boringizga shukr. Anchadan beri sher ko'rmadim. Maza qildim. Maza qildim. O'kirganiga maza qildim aka. Og'ziga qayf qildim aka. Og'ziga. Anchadan beri sher ko'rmadim aka. Rahmat. Joni sovusun. Tog'a. Eshonlar meni ustab tur. O'zbekchili meni blok qilinglar. Hammalari meni blok qoringlar. Eshit. Eshit. Birinchi shartim. Birinchi shartim. Aha. Mas ikkita ko'kragini o'rtasiga katta qilib qo'toq chizasan. Hop, maslarga katta qilib qo'toq, mana ikkita tashoq, bitta katta qo'toq og'zingga qara. Birinchi shartim. Maza qilaman ekan, ha? Men kallaga yan kelaveradi-da bu ochildi-da kallalarim, men frazalarim ochildi-da anchadan beri shartlar o'ylab kelganman-da. Ikkinchi shart. Ikkinchi shart. Ha, aha. Kelamga chichasan. Anjumaniya qilaman. Anjumaniya qilaman. Kelamga chichasan. Ikkinchi shart. Kelamga chichasan. Uchinchi shart. Eshit. Eshit. O'yin mi o'yin? Hech kim hech kimdan xafa bo'lmay, yutsang qilib berardim. Uchinchi shart. Sen biriksa, qizlarga beriksan. Yaxshi. Aziz. Aziz, qochma buyoqqa. Aziz. Meni bloklashdi. Buyoqqa, uchinchi shart deyishi. Uchinchi sharti. Emchagingni uchiga ziray o'tkazib taqasan. Ziray? Ziray o'tkazaman. Emchagingni uchiga ziray. Tishib o'tkazasan uni. Tishib o'tkazasan. Emchagingni uchiga ziray taqasan. Davay. Onajoningni siki o'zbekchilik yozib olganlar bloklashmaysanmi? Onajoningni siki yillar. Ha, yana meni sartlab qo'yasiz. Odam qiladigan sart ber. Yep. Men nomardlik qilmayapman. Men nomardlik qilmayapman. Mendan sotdim. Mendan qochganim yo'q. Bu shartni qilib beryapman qo'limdan kelgancha. Shartmasa o'tsam. O'tsam. Men sizmaga oldin tizganimni qilaveraman. Eshit, 4-chi shart. Bizda oson shart bo'lmaydi. Ko'nsalaring shu. 4-chi shart. Buna shartda tarixda ham bo'lmagan. Ha, menda sinayapsan, menda qo'tap. Senda sinayapsan. Emchagingni qattarib qo'yibdi, emchagingni chapay chalib berasan bizga. Emchagingni chapay chalasan, 1 minut bir-bir yurib chapay chalasan. Emchagingni. Bo'ldi ona. Bos. Yo'tallisanmi? Buni shartdan. Bos, ha. Bos qizini siki, davay chapay chal, eshitirsin. Ketdi. Unda emas, ikkita emchaging bir-biringga chapay chalasan. Ur, yenas. Qanday qonasiz siki bu bilan? Ur! Ur, ovoz eshitirsa bizga. Bilan yetib kelmayapti bu bilan. Orib ketar ekan bilan qiz. Qasrga qiynagan bilan. Men jersidaman. Tog'a joningiz omon bo'lsin. Qayerda bo'lsangiz ham boshingiz omon bo'lsin. Rahmat. Sher ko'rmadim anchadan beri. Ur! Yaqinroq urqani bir eshitasan. Bonasini amida ham eshitilmaydi. Bu yetib kelmayapti bu bilan. Qanday yetib keladi u? Bo'ldi qara, osonroq beraman. Qara, osonroq. Bo'ldi, quloqingni chap. Yo'q, yo'q, yo'q. U meni ne tipi? Qanday? Qanday? Ikkita quloqingni chapay chalib berasan. Ikkita quloqingni chapay chalib berasan. Begara, begana emassan jigarim, begana emassan, qiynam kelmaydi. Pizda shartda meni aylanayotdi. Bir raqib top, bir onasiz, bir yirtqich top bizga bir. Bir yirtqich top. Onasini emsin, bir qonga tashlanamiz-da biz hozir.
Kerak da bizga bir yirtqich to'g'a. Akang zeriktirmaydi. To'g'a jonim. Ey, to'milaysiz, to'g'a. Joni sog' bo'lsin. Yaxshi, bilet, ana